Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Umid qilaman, jo'r sihatmand bo'lsalaring. Do'stlar, bugun payshanba. Bugun payshanba, bugun xatarnak tez jovun jovdi. Jovunni asarini ko'ryapsizlar. Buni akbar mayda jarayonlardan suv kelib ketdi, toza suv mukammal. Mana shu yerdan kelib ketdi edi. Ko'p jovunni astidan o'rlar akbar to'lib qolgan. Mana ko'ryapsizlar, do'stlar, xatarnak sel ketyapti. Havo ko'p sof bo'lib edi. Havo kibar, mana shuning bilan vaqt jovun jovdi ko'p sof bo'ladi. G'ayrazidiga buncha sof bo'lmaydi, chunki shaharga kibar motor bir narsalar ko'p. Ulardan keyin dud chiqadi, nima chiqadi. Shaharda havosini kibar xarob qiladi. Shu joydan sof sira bo'lmaydi. Bugun jovun jovgan, havo ko'p sof sira edi. Men aytdim, Akif mana Muhammad Bashar qaraysan aytdim, yuringlar dedim. Chakar boramiz. Aytdim, shu yerlarga biron chips bo'ladi, ya sup bo'ladi, ya cho'li bo'ladi, jimiz ham chakar bo'ladi. Ham shuncha aylanib kelamiz dedim. Mana bu qariyasan. Hey san qariyasanlar, qayerga boryapsan? Yuchaqa. Ha. Boryapman. Hamad Akif, qayerga boryapsan? Og'a, o'zini ham kattaroq bo'ladi, haligi qush bo'ladi, qush bo'lmaydi. Nima? Chimchiq bo'ladi. Ana shunaqa tiz jagongini men ko'rdim. Ko'rdingmi? Aya. Ha. Men ko'rdim. Ha, Bashar. Qayerga boryapsan? Ina, cho'li jigani, ina. Ayt, ayt. Ayt. Chips. Ha, jir, hay, jir, chop. Chop, chop. Ha, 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 ha. Ehtiyot qil, jig'ilmag'in, ehtiyot qil, jig'ilmag'in. Do'stlar, ko'ryapsizlar, suv jama bo'lgan. Puxta sarak suv jama bo'lgan. Vajasi shuki, shu tekadarlar sarak jo'rlaydi, nima jo'rlaydi? Imondarlar mana ham jo'rlamaydi. Shu vajadan kibar namni kam jovun jovdi, namni suv to'xtaydi. Suv to'xtadi. Buni ustidan motor o'tdi, va buyoqqa sarak o'zidan o'zi xarob bo'lib qoladi. Misol boya sarak jo'rlasa, o'rtasiga teparoq bo'lsa, suv ketki joy jo'rlasa, joy biroq emas, bil umumiy sarak emas. Shu kamtum qishloq, shu qishloqni saragi umumiy sarak, highway deydi, highway matlab o'rdan kibar ko'p motor va buyoqqa o'tadi, shaharda motorlar. Bu saraklar ham shu raqam jo'r. Bir yil jo'rlaydi, tag'in bir yilga xarob bo'lib qoladi. Do'konga keldik, jus valarni qana nima nimasi bor, burger bor, kela shik, strawberry, mango shik, kela kajur shik, ko'p narsalar bor ekan. Men faqat burger order berdim bachalarga. Strawberry ice cream, vanilla ice cream, pineapple ice cream, mango ice cream. Bachalarga kibar hali nima maza beradi? Burger, burger olib berdim, saymi? Ni bitta bersin menga. Say, say, burger jegin, burger jegandan so'ng firni olib beraman, saymi? Men firni. Say, avval bir qara burger jegin, saymi? So'ng burger jegandan so'ng firni olib beraman. Hammasini hali bir joyga jeb bo'lmaydi, xo'p? Avval bir qala burger jesam, undan so'ng firni olib beraman, so'ng firni ham jeysan. Saymi? Say. Mana bizni burgerimiz keldi. Burgerning ichida kibar nima bo'ladi men sizlarga aytayin do'stlar. Mana qora narsani ko'ryapsizlar, bu moshdal, buni pishiradi, qaynatadi, so'ng yezib shuni qilib, so'ng degan skultali jumurqa, tangida salat ichida. Mana kibar chutney, chutney qotiq, adrak, narsani adrak deydi, gashnish, ko'k murch, kechap. Kechap matlab pomidordan jo'b bo'ladi. Mazador ekan, mazador. Achi bo'ladi ekan. Ha, shunday ye. Hani maza berdimi? Ha, unga botib yema, shunday ye uni. Saymi? Achi ekan. Qam. Ha, unga botib yema-da, shunday yegin. Margaret yedik, hoteldan chiqdik. Qaysasi ham 450 kaldar bo'ldi. Akif, qanday ekan, yaxshimi ekan? Yaxshi ekan, qaroqchilar. Achi ekan? Qaroqchilar ekan. Ha. Ha, ko'p checking. Ha. Ha, say. Do'stlar, shomda azonni ham aytyapti. Opas uyga boryapmiz. Yaxshi tempos bo'ldi, deb dimoqlar ochildi, tabiatlar xush bo'ldi. Ha, duolaringga yodlanglar. Agar video qo'shishlaringga bersa, bergan bo'lsa, meni follow qilinglar, like qilinglar. Xudo hafizlarim.